Bismillahirrohmanirrohim bu z harfi, ya'ni tilning uchi ikkita tishni orasidan chiqadigan z. Chunki boshqa zlar ham bor, o'zimizni zga o'xshagan z bor, keyin zo bor, yo'g'on bor. Bu chuchuk z deyiladi, ya'ni tilning uchi ikkita tishni orasidan chiqadi. O'tgan darsda bizga ma'lum, mana bu d harfi edi, to'g'rimi? Mana d harf. Mana shu d harfiga bitta nuqta qo'yib qo'ydim, z ga aylandi. Alohida shakli so'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida. Asosiysi hammasi z. Agar nuqtasiz kelsa d, nuqtali kelsa chuchuk z bo'ladi. Tilingizning uchini ikkita tishni orasidan chiqarib z bo'ladi. Xo'p, zayl, zayl mana tulki qayerga qarab turibdi? Zayl dumiga. Demak, zayl dum deyilar ekan. Z a y l zayl l harfi bu. Dum degani. Zahaba, zahaba, zahaba. Tilingizning uchini ikkita tishning orasidan chiqarib talaffuz qiling. Zahaba. B'ni tebratamiz. Zahaba tilla degani. Zubab pashsha. Zubab. B'ni tebratamiz. Birinchidan, ikkinchidan mana bu b'ni cho'zamiz. Zubab. Ya'ni a keldi, a'dan keyin alif. Alifning hech qanday harakati yo'q, shu a'ni cho'zamiz. Zubab. Pashcha degan quyoncha bizga lug'atlarni aytib beradi. Zayl, zayl dum degani mana. Zubab, zubab pashchalar. Zahab, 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 zahab. Laziz shirin, laziz shirin. Ha za, hani asini ham cho'zamiz. O'zi alohida bo'lgan bu ikkita. Ikkitasi ha alohida bo'lgan, z alohida bo'lgan. Alohida shaklida h ni amno alifi bor tepada. Shuning uchun biz ha za deymiz. Ha za qilib ha ni ham cho'zamiz, za ni ham cho'zamiz. Bu degani. Ma ha za, ma ha za. Ya'ni uchtasini ham cho'zar ekamiz bu yerda. Bu nima degani? Ma ha za, ma ha za. Laziz shirin. Mana bu z harfi ha? Bizga o'rgatyaptilar qanday yozishni. Chiziqchani tepasida hammasi yoziladi shunday. Zayl duma, zubab, zubab pashchalar, zahab laziz. Haza. Hop. Zahab laziz degani tilla shirin, ya'ni shirin tilla degani shirin tilla. Haza bu, bu tilla shirindir. Yo'masam zahaba, zahaba laziz. Haza, haza. Keyingisi ma haza, ma haza. Bu nima degani? Ma nima degani? Bu nima? Savol beryaptilar. Haza xawx. Nima edi xawx? Shaftolida. Haza xawx. Xawx laziz, xawx laziz. Ha, shirin. Shaftoli degani tushunarli bo'ldi mana. Shu bilan birga boshqa harflarni ham eslab qolamiz. X, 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 x. Va, v harfi. Z, y, l. H, z. L harfi, b harfi, l harfi. Bugungi darsimiz shundan iborat.